Pırımkul Kadir. Yıldızlı Türler. Lahor, Panipat, Dehli, Yangi Qirg'oqlar. Qo'shin ilgarlagan sari o'rmon qalinlashib borar edi. Chinorlarday baland banyan daraxtlarining ochiq ildizlari shohlardan pastga osilib tushib yerga kirib ketgan. Yo'g'on chirmovuqlar daraxtdan daraxtga o'tib, hamma yoqni o'rab chirmab tashlagan. Oyoq tagida o'siq butalar, havo dim va rutubatli. Ot ustida kelayotgan Bobur yengil shoh ko'ylak kiygan bo'lsa ham terlab pishib ketgan. U banyanlarning shamoldan shovullayotgan baland shoxlariga termilib qaraydi. Tepada esib turgan shamol changalzor o'rmon ichida borayotganlarga shabadasini ham tekkiz olmaydi. O'rmondan maymunlarning sho'x qiychuvlari eshitilib turadi. Goho tovuslarning quv deb keskin va noxush ovoz bilan qichqirgani quloqqa chalinadi. Bir payt o'rmon ichida tuya yetaklab piyoda ketayotgan navkarlardan allaqaysisining jon achchig'i bilan chinqirgani eshitildi. So'ng safdan safga ilon chaqibdi. Ko'zoynakli ilon degan shivir-shivir tarqaldi. To'p ortilgan aravalar tomondan otiloyga botgan usta Aliqul tashvishlanib chiqib keldi-yu Boburga arz qildi. Podshoh hazratlari, og'ir to'plarni bu changalzor o'rmondan o'tkazib bo'lmas. Oyoq tagi loy. To'p ortilgan aravalar hammasi tiqilib qoldi. Bobur orqaroqda kelayotgan Tohirga o'girilib qaradi. Rahnamoni chorlang, bek. Yo'l boshlovchi Lal Chand oldinda fil minib bormoqda edi. Tohir uni chaqirib kelganda Bobur mingan saman ot fildan hurkib asabiy pishqirdi. Lal Chand filini to'xtatib, uning qulog'iga bir nima degan edi, fil xartumini yuqoriga cho'zib, pastga tushirib qo'ydi. Lal Chand kaftlarini bir-biriga qo'yib, ko'zi aralash peshonasiga tekkizdi-da, Boburga ta'zim qildi. Bobur unga forscha gapirdi. Bu yo'l bizga to'g'ri kelmadi. Boshqa yo'l topish kerak. Hazrat oliylari, boshqa yo'llarni suv bosgan. Bu yer Panjob. 5 daryomiz bor. Hammasi toshgan. Panjobda aravalar o'tadigan yo'l ko'p deb eshitganmiz. Bu yo'lda aravalar tiqilib yura olmay qoldi. Biz adashdikmi? Adashganimiz yo'q, hazratim. Aravalar qayerda tiqildi? Ruxsat bering, fil bilan chiqaray. Bugun yursak, ertaga yaxshi yo'llarga chiqamiz. Lahor yaqin. Filni boshlab boring. Aravalarni chiqarib bersin, dedi Bobur usta Aliqulga. Kichkina jussali ozg'in Lal Chand tog'day baland qora filga yana uning xartumi yordamida mindi. So'ng filning supraday katta quloqlariga tizzalari bilan niqtab, qo'lidagi uch qayrilgan temir xilla kajak yordamida uni o'ng usulga yo'naltirib to'p ortilgan aravalarga qarab ketdi. Tuyalar tortolmay qolgan aravalarni fil bir pasda balchiqdan chiqarib berdi. Aravalarning birida oyog'ini ilon chaqqan navkar kum-kuk ko'karib, ingrab yotibdi. Uning tirik qolishi gumon bo'lsa ham, yalang oyog'ining ilon zahar solgan joyiga dorivor barglar qo'yib bog'lashgan, zahar badanga ko'p tarqalmasligi uchun tizzasini ola chilvir bilan tang'ib tashlashgan edi. Aravalar qo'zg'aldi. Fil mingan yo'l boshlovchi yana oldinga o'tib ketdi. Yo'l yurganlari sari rutubat kuchayib, nafas olish og'irlashib borar edi. Kun oqqanda Ravi daryosi tomondan 100 qurolli odami bilan Hindubek chiqib keldi. Xos navkarlar uni yaxshi bilishardi. Asli Dehlilik sipohilardan bo'lgan Hindubek Ibrohim Lodi bilan kelisha olmay, bundan 7 oldin Kobulga borgan va Boburning xizmatiga kirgan edi. 40 yoshlardan oshgan bu yigit Boburning Hindistonga qilgan avvalgi yurishida ko'p jasorat ko'rsatgan edi.
Boburga uning dov yurakligi bilan birga vatanidagi ichki parokandalikni tugatish yo'lida ko'p qon to'kmaslikka, iloji bo'lgan joylarni jangsiz olishga astoydil intilish ham juda ma'qul tushgan edi. Hindubek turkiy, farsiy tillarni ham mukammal o'rgangan, ilmli, ma'rifatli, dilkash kishi bo'lganligi uchun Boburning eng yaqin musohib beklari qatoriga kirgan edi. Bundan oldingi yurishda Kashmirdan oqib keladigan Jilom daryosi bo'yidagi Bihira Hindubekning harakatlari bilan jangsiz olinganda Bobur bu obod viloyatga Hindubekning o'zini hokim tayinlab Kobulga qaytib ketgan edi. Hozirgi yurishda Bobur Lahorni ham qon to'kmasdan jangsiz olish umidida edi va Hindubekni vositachi qilib Lahor amirlari bilan muzokara olib bormoqda edi. Bobur Hindubekni uzoqdan tanidi va u bilan yakkama-yakka gaplashish uchun otini yo'ldan chetroqqa burdi. Hindubek otdan tushib ta'zim qildi. "So'zlang, bek. Hazratim, Davlatxonning avzoyi buzuq. Meni tuttirmoqchi bo'lganini sezib qochib keldim. Nechun? Axir Kobulga o'g'li Dilovarxonni yuborib biz bilan ittifoq tuzgan edi-ku. Men uni otam degan edim. Qancha yaxshiliklar qilgan edim. Davlatxon hammasini unutgan, beliga ikkita qilich taqib olgan. Men buning sirini o'g'li Dilovarxondan so'rab bildim. Bir qilichni Dehli sultoni Ibrohim Lodiyga qarshi taqqan emish. Ikkinchi qilichni sizga qarshi. O'g'illari ham yog'iylik maqomidami? Dilovarxon sizga xoxon kelib mulozamat qilmoqchi. Lahorni jangsiz bermoqchi. Otasi meni tuttirmoqchi ekanini Dilovarxon aytib bir falokatdan qutqardi. Lekin katta o'g'li G'azixon otasi tomonida. Olamxonchi, Olamxon Ibrohim Lodiy bilan urushib mag'lub bo'lgandan beri qayta urushishga jur'ati yo'q. Lahorga borganingizda chiqib mulozamat qilishga so'z berdi. Agar G'azixon shikast yesa, ko'pchilik beklar bo'yin egurlar. Lahor jangsiz olinur. Hazratim, nechun Lahorga bunday yomon yo'llardan bormoqdasiz? Panjoblik ittifoqdoshlarimiz peshvoz chiqargan rahnamo bizni shu yo'lga boshladi. Qani o'sha rahnamo? Ijozat bering, men bir taftish qilib ko'ray. Filmingan yo'l boshlovchini yana chaqirib keldilar. Lalchand filini changalzorga yaqinroq bir joyda to'xtatdi va yana juftlangan qo'lini peshonasiga qo'yib, egilib salomlashdi. Hindubek ham kaftini juftlab peshonasiga tekkizdi-da, o'zini osoyishta tutib, hindcha gapirisha boshladi. "Asli qayerliksiz? Agralikman, sohib. Panjobga qanday kelib qolgansiz? Ish izlab kelganman. Shunday zo'r filingiz bor ekan, Ibrohim Lodiy sizga ish topib bermadimi? Ibrohim Lodiy xasis. Butun mamlakatning oltinlarini yig'ib xazinasiga yashirib qo'ygan. Qurilishga sarflash yo'q, odamlarni ishlatib rozi qilish yo'q, bezor bo'ldik. To'g'ri aytasiz, dedi Hindubek. Men ham Lodiylarning zulmidan qochib kelganman. Iskandar Lodiy mening otamni sarkashlikda ayblab, quturgan filning oyog'i tagiga tashlab o'ldirgan. Filbon Hindubekka maroq bilan tikildi-yu, "Kshatriylardanmisiz?" dedi. Kshatri hindlardagi asosiy 4 tabaqaning biri, harbiylar. Ha, asli otim Indri. Bobur hazratlari Hindubek deb atadilar. Bu nom hammaga ma'qul bo'ldi. Xo'sh, sizning otingiz nima? Lalchand. Siz ham Ibrohim Lodiyning zulmidan qochib kelgan ekansiz. Endi bu zulmdan bizni kim qutqaradi deb o'ylaysiz? Xudo. Bandalaridanchi? Lalchand o'ylanib qoldi. Davlatxonmi? Dedi Hindubek. Davlatxon sahih odam. G'azixon ham Ibrohimdan yaxshi. Hindubek ovozini pasaytirib so'radi. Rostini ayting. Siz bu qo'shinni nega bu yo'ldan boshlab boryapsiz? G'azixon aytgan yo'l shu. G'azixon nega o'tib bo'lmaydigan yomon yo'ldan yurgin degan, bilasizmi? Bular uchun yaxshi yo'l shu. Nega? Bular sizga nima yomonlik qildi? Bitta zolim podshoh Ibrohim bizga ozmidi?
yana bittasi kelyapti. G'ozixon seni aldagan. Lalchand filini changalzor tomonga keskin burdi-yu qichqirdi. Bular bosqinchilar. Bular Bajur qo'rg'onida 3000 yigitimizni qilishdan o'tkazgan. Shahar qishloqlarimizni talatgan. Lalchand shunday deyar ekan o'rmon ichiga qarab qochdi. Hazratim, bu rahnamoni tuttiring. Bu yog'iy kishisi sizni xarob qilmoq uchun yomon yo'lga boshlagan. Tuting uni, qahrlanib qichqirdi Bobur. Navbakorni oldidan to'sib chiqing, tez. Otliqlar filning ketidan intildilar. Ulardan uchtasi katta banan daraxtini aylanib o'tib, filning yo'lini to'sib chiqdilar. Filbon qo'lidagi temir kajak bilan filni qattiq hilalab bir narsa deb qichqirdi. Fil otlarning birini oyog'i bilan tepib yiqitdi. Ikkinchi otning bo'yniga xartumini o'rab, siltab itqitib yubordi. Buni ko'rgan uchinchi otliq daraxt panasiga qochib zo'rg'a qutulib qoldi. Qahri kelgan fil bahaybat tovush bilan nari tortib yo'lida uchragan yo'g'on chirmovuqlarni uzib o'tar, katta-katta shoxlarni qarsillatib sindirar va otliqlar kirolmaydigan qalin changalzorda tobora uzoqlashib borar edi. O'qlang deb qichqirdi Bobur. Lalchan filning ulkan bo'yniga bag'rini berib, uning baland sag'risi va quloqlari panasida biqinib yotar edi. Orqadan yog'dirilgan o'q yoyilarining ko'pini daraxtlarning shoxlari va chirmovuqlar o'tkazmadi. 3-4 ta o'q shoxlar orasidan o'tib, filning orqasiga urildi. Lekin po'latdek qattiq va qalin fil terisiga bota olmay, yerga uchib tushdi. Usta Aliqulning to'hangdozlari miltiqlarini o'rmonga to'g'riladilar. Biroq barqandozlar chaqmoq chaqib, to miltiq piltasini yondirgunlaricha Lalchand mingan fil yo'g'on va qalin daraxtlar panasiga o'tib, ko'zga ko'rinmay ketdi. Fil zarbasidan yiqilgan har ikki ot yerdan tura olmay uyalab yotar. Ularning ustidagi navkarlar o'lgan bo'lmasa ham, oyoq qo'llari shikastlangan edi. Yaradorlar aravaga olinsin, buyurdi Bobur. Bizni adashtirib halok qilmoqchi bo'lgan nobakor jazolanmog'i kerak. To'pangandozlar otlanib o'rmonni aylanib o'tsinlar. To'pangandozlar shosha-pisha otlanib aylanma yo'l izlay boshladilar. Ammo hamma yoq changalzor botqoqlik edi. Qani Hindubek, endi bizga siz rahnamolik qiling. Bosh ustiga hazratim. Hindubek kechki payt ularni keng bir ko'kalamzor vodiyga boshlab chiqdi. Behad charchagan Bobur shu ko'kalamzorga chodir tiktirdi. O'rmonda kiyimlari tirnalib yirtilgan, otlari loyga belangan to'pangandozlar Lalchandni topolmay qaytdilar. Shuning ustiga Lahordan Amir Davlatxon, uning o'g'li Dilavorxon 50-60 ta mulozim va navkarlari bilan Boburning qarorgohiga yaqinlashdi. Dilavorxonning avvaldan xayrixohligini yaxshi biladigan Bobur xirgohda uni o'rnidan turib kutib oldi va o'ng tomonda o'tirgan e'tiborli beklari orasidan joy ko'rsatdi. Janob Dilavorxon, padari buzrukvoringiz nechun ittifoqni buzib, bizga yog'iylik maqomida qilich qayramishlar? Hazrati oliylari, otamni og'am G'ozixon yo'ldan urdi. Yod qo'shin kelsa Lahor bizdan ketadi, bular ham bizga Ibrohim Lodiyday dushman deb ishontirdi. Shuning uchun Davlatxon aldamchi rahnamo yuborib bizni o'rmon ichida adashtirgan ekanda. Ammo bu fitnadan otamning xabarlari yo'q, hazrati oliylari. Bu G'ozixonning ishi. Agar otam shunday qilganlarida bu yerga o'zlari kelmas edilar. Lahorda qon to'kilmasin deb sizdan inoyat istab keldilar. Bizning inoyatlarimizga faqat siz munosibsiz, janob Dilavorxon. Ammo otangiz qilmishlariga yarasha jazo olgusidir. Bobur shig'ovulga yuzlandi. Davlatxon so'nggi paytlarda bellariga ikkita qilich taqib yurgan emish. Qani o'sha qilichlarini biz ham bir ko'raylik. Har ikki qilichni bo'yniga osib kiritinglar. Ko'p o'tmay ikki zo'r navkar oppoq soqolli keksa Davlatxonni ikki bilagidan mahkam ushlab chodirga olib kirdi. Chol navkarlarning qo'lidan bo'shamoqchi bo'lib, asabiy siltanar, uning bo'yniga osilgan ikkita uzun qilich ko'kragiga urilib,
سیرنگلر ایده. دولت خان بابرگه علم بلند تکلیب دیده. پادشاه حضرتلاری من اسیر آلینگن ایمس من اوزم کلدم. بو قنده شفقتسیزلیک. سیز مندن ایلچی بولوب بارگن هندو بیکنی تتترماقچی بولوبسیز. اگر نیت انگیزگه یتگن انگیزده هندو بیک آمان کالماس ایده. کیم بس هم چنگلزارده بلچقه باتیب غازخاننین قابقانده جان بیرار مدیک. بزگه شفقت قلگنلری شونه. شفقتسیزلرگه بس هم شفقتسیزمیز. بابر شغاولگه بیورده. بو آدم آیلسی بلن برگه لاهوردن بخیرگه بدرگه یتلسن. بخیرنین ملوت قرغانده خبسته سخلنسن. بوششب هیچ نرسه دیالمه قلگن دولت خاننه آلب چخب کتدلر. کوز و قش اوتو باریادگن بولسه هم درختلر یشل لباسنی یچمز دون دیب اتلدگن باغرکین سیحان هند وادیلره یل بویی بخاردگی دی کوکلن بولیب دورارید. جمع ندریاسی بویلب جنوبگه تمن حرکت قلب باریادگن بابور قشنی دهلیدن 50 چقرمچه شمالدگی پانیپت شهرگه کلیب توختدی. دهلی سلطان ابراهیم لودی 100 مینگه یقن اسکر و 1.5 مین حربی فیل بلن آگرا تماندن یقنلشب کلمخته اید. ابراهیم لودی شو فیللر و اسکرلر بلن بلتر دهلی بساقسته آلام خان، دلاور خان و باشقه دشمنلرنین 40 مین کشیلیک قوشنن تار مار کلترگن اید. بابرنین قوشنه ایسه 12 میندن آشمس اید. یاونین سان جهتدن بیقیاس درجه ده استنلگی کپچیلیک بیک و نوکرلرنین قلبگه غلغله سالدید. اگر مغلوب بولیسته اطراف هممسی ناتنش یرلر بیگانه یورد قیرد جان سقلشد. ایچکی بیکلر آرسته یورگن تاخر کپراغ بابرنین حربی تجیبسیگه و استعالقل باشلق توفنگندازلر و توپچیلرنین قراللرگه امید باقلگنید. جهانده حالی جده کم ترقلگن بونده قراللر ابراهیمنین خوشنده یوک اید. بابر اوزده یوک خربی فیللر خجمنه منشو قراللر کچه بلن برطرف قلش فکرده اکننه تاخر بلرید. اولر پانیپت شهر بلن جمع ندریاسنین آرالغدن توفنگ و توپ آتش اچون قلی بلگن بر جاینی تاپشدیو یقین یراقلردن آلیب کلینگن برچه اراولرنی یرم دایره شکلده صف قلدرشدی. 700 دن آرتق اراوه بر برگه زنجیر دی محکم ترکیشلر بلن باغلندی. ترکیش خوکزنین خام تیرسیدن یشلگن ارقان سمان نرسه. اراولرنین آلده و آرالرگه یای اوخو اتمیدیگن تیمر قلقانلر ارنتند. توفنگندازلر و توپچیلر شو قلقانلر آرتگه بیکنیب اوخ آتشنه مشق قلدرر. اراولر بلند بر تپالکنین اتگیگه آلده نشب جایگه کلترند. اولر اوز اوزلردن یورب کتمسدگو چون غلدرکلردین تگیگه یاغاش توسخلر ترب قویلد. خربی مشکلر اتگزلگن کنو بابر اراولر آرتدگی تپلیکتا آتلیق تروب غلدرکلر آلددگی یاغاش توسخلرنی بر ورکیگی آلشنی و برچه اراولرنی برابر یورگزیب کورشنی بیوردی. ملازملر قطارده یورگن تاخر اراولر سفنین نرگی چتیگی آت چاپتروب باریب سرکردنین بیروغونی مصطفی توپچیگی یتگزدی. همه پیادلر توپچیلر زربزن و برقزنلر بیروخنی بجارشگه حاضرلندیلر. برقزن چقماق چقیب ملتقنین پلتسینی یاندیردیگن آدم. هممگه کورندیگن جایده تورگن استا الیقول اراولر سورولسین دیب قیچقیردی. اراولر بعضیسی ها دیگنده اورنیدن جیلمدی. بعضیلری ایسه بیردن تیزلب کتدی. اراولر صفی اگری بگری بولا باشلادی. آرا آراگه باغلنگن ترکیشلردن بر قنچسی اوزولدی. تیمر قلقانلر قولاب تشدی. توختنگ بویوردی بابور.
mashqni takrorlang. Janob Aliqulibek, toki birorta tirkish uzilmasin, birorta qalqon ham qulamasin. Odamlar terlab pishib aravalarni yuqoriga sudrab chiqa boshladilar. Bu og'ir ishdan ba'zi navkarlar o'zlarini chetga olsa, umboshlar ayamay so'kar, hatto urar edilar. Mashq paytida navkarni ayamang dedi Bobur Aliqulibekka. Hozir ayasangiz jangda mag'lub bo'lib o'lib ketur. Bobur tepalikdan tushib daryo tomonga yo'l oldi. U yoqda fil o'tolmaydigan chuqur xandaqlar qazilgan. Endi ba'zi joylarga shoh shabba bosib ihota yasashmoqda edi. Xizmati yuzasidan Boburga ergashib uni qo'riqlab yuradigan Tohir xandaqlar va shoh shabbalarga qarab o'zicha o'ylandi. Shuncha tayyorgarliklarga yarasha yog'iy to'g'rimizdan kelsa yaxshi-ya. Agar shaharni aylanib o'tib orqadan kelsa hammasi behudada. Biroq shaharning narigi tomoniga borib kelgan chig'dovullar u yoqdagi botqoqlik va changalzorlardan katta qo'shin o'tolmasligini aniqlab keldilar. O'ng tomonda Jamna daryosi, chapda Panipat shahrining aholisi tig'iz mahallalari. Ibrohim Lodi bu mahallalarni qo'shiniga toptatib shahar oralab kelmas. Demak, uni faqat to'g'ridan kutish mumkin. Lekin salkam 10 barobar katta kuch bilan kelayotgan yovga bu aravalar va xandaqlar turish berarmikin? Bir vaqtlar Kobulda Andijon va quvalarni eslasa yuragi eziladigan Tohir endi Kobulni eslasa yuragi sog'inchdan orziqadi. Kobulda uning 15 yil istiqomat qilgan uyi bor. Xotini Robiya, madrasada o'qiyotgan o'g'li Safarbek, yolg'iz tog'asi Mavlono Fazliddin bor. Oldindagi jang tahlikasidan ko'ngli bezovta bo'lib yurgan Tohir ish qilib o'lim bo'lmasin-da deydi o'zicha. Agar shu gal ham tirik qolsam, sipohiylikni bas qilardim-da. Yosh ham 50 ga borib qoldi. Qachongacha begona yurtlarda tentirab yuramen? Safarbek katta yigit bo'lib qoldi. Bu yil madrasani xatm qilib muhandis bo'ladi. Xatm qilish, tugatish. Muhandis, injener. Keyin boshini ikkita qilib qo'ysam, ey xudo, o'g'limning to'yini ko'rish menga nasib qilganmikin ha? Robiyani yana ko'rarmikin mana? Yurakka g'ulg'ula soluvchi bu istirobli o'ylarni ichkilik biroz bosar edi. Tohir ko'pdan beri beklar davrasida yurib, ko'nglining chigalini ichkilik bilan tarqatishga anchagina odatlanib qolgan edi. Hindistonda uzum kam, shuning uchun chog'ir tanqis, lekin mahva degan daraxtning bargidan olinadigan o'tkir aroq uchrab turar edi. Ibrohim Lodi bilan jang bo'lishidan bir kun oldin Tohir shu aroqdan ko'proq ichgan edi. Sahar palla badani tirishib uyg'ondi. Og'zi taxir, boshi lo'qullab og'riydi. Uyoq-buyoqqa ag'darilib yana uxlamoqchi bo'lib ko'rdi, lekin uxlay olmadi. Shundan keyin turib sopol ko'zaning tagida qolgan aroqdan 3-4 qultum ichdi-da sabuhi qildi. Shu payt birdan dovullar va naqoralar chalinib, hammani saflanishga chorlay boshladi. Chig'dovullar Ibrohim Lodining bostirib kelayotgani haqida xabar bergan edilar. Sabuhidan yana kayf qila boshlagan Tohir etigi bilan jibasini ancha vaqt imillab kiydi. Bir qulog'i Samarqandda kesilgan Mamat so'nggi yillarda Tohirning otboqariga aylangan, lekin eski qadrdonligi va 1-2 yosh kattaligi tufayli goh uni koyib ham qo'yar edi. Sahari mardondan ichib nima qilar edingiz, bek deb qo'ng'illadi Mamat. Gapni ko'paytirmay, ko'k otni tezroq keltiring, buyurdi Tohir. So'nggi yillarda xila ozib, yuz ko'zlari avvalgidan ham ortiqroq bo'rtib qolgan Mamat otlar bog'langan tomonga chopib ketdi. Yov yaqinlashib kelayotgani haqidagi xabardan ko'p odam jonsaray bo'lib, u yoqdan bu yoqqa yugurmoqda edi. Mamat kechasi yechilib ketgan ko'k otni tutib olguncha ancha ovora bo'ldi. Odatda ot kechasi egarlog'i qolsa,
ayli qorin bog'i bo'shatib qo'yilardi. To'polonda Mamat shoshilib ayilni mahkamlashni xayolidan qochirdi. Tezroq Boburning huzuriga yetib borishi kerak bo'lgan Tohir uzangini izlab o'tirmadi-yu, otning bo'ynidan olib ustiga sakrab mindi. Shunda egar bir chayqaldi. Tohirning kayfi bo'lmaganda ehtimol egarning yaxshi urilmaganini tez sezgan bo'lardi. Otdan tushib ayilni mahkamlab olar edi. Lekin u egarda chayqalganini Sabuhiydan ko'rdi-da, oyoq tirab otni tez orqaga burdi. Anchadan beri boquvda yotib kuchi tanasiga sig'may ketgan ko'k bedov orqa oyoqlariga tikka turib, og'zidan ko'pik sochib burildi. Shunda birdan egar og'ib otning qorniga tushdi-yu, Tohir yelkasi bilan yerga gursillab yiqildi. Mamat chopib kelib bir qo'li bilan otning jilovidan oldi va ikkinchi qo'li bilan Tohirni suyab turg'izdi. U Tohirni kayfi borligi uchun yiqildi deb o'ylab kulib gapirdi. Tohirjon, bek bo'ldingiz-u ichadigan hunar chiqardingiz-da, bu sabilni ko'p ichmang demaganmidim? Tohir yumshoq yerga yiqilgani uchun hech qayri lat yemadi. Lekin katta jang arafasida shunday ahmoqona yiqilishi unga mash'um bir falokatning xabarchisidek tuyuldi. U qahr bilan so'kinib Mamatga egarni ko'rsatdi. Ayilni kim bo'shatib qo'ygan edi? Mamat kechasi ot dam olsin deb bo'shatib qo'ygan ayilini ertalab mahkamlamaganini endi payqadi. To'polonda esimdan chiqibdi-ya, hey men xomkalla. Mamat endi o'zidan kulib ayilni torta boshladi. Tohirning aroqdan loyqalangan tasavvurida Mamat uni yiqitib, ustidan kulish uchun ayilni ataylab bo'shatib qo'ygandek ko'rindi. Ilgari ikkovi ham navkar bo'lgan paytlarida Tohir bunday hazillarga kulib ketaverar edi. Lekin hozir sen mening bek bo'lganimga baxilliging kelib shunday qilgansan deb u birdan Mamatni sensirab so'ka boshladi. Sen menga o'lim tilaganingmi bu? Tohir g'azabdan titrab belini paypasladi-yu qamchisini qidirdi. Qamchi yerda yotar edi. Gunoh qilgan navkarlarni so'kish, urush beklar orasida keng tarqalgan odat edi. Bu odat Tohirga ham ozmi, ko'pmi yuqqan edi. Lekin u 30 yillik qadirdoni Mamatga hali biror marta mush ko'tarmagan edi. Mamat yerda yotgan qamchini olib Tohirga uzatdi. Mang, gunohim uchun qamchilang, lekin bunday gaplarni aytmang. Men sizga o'lim tilaydigan baxillardan emasman. Mamat yana Tohirdan kulayotgandek, o'zini undan oliy janobroq qilib ko'rsatayotgandek tuyuldi. Tohir, shunday kunda yiqitganing, o'lim tilaganing emasmi dedi-yu uning peshonasi aralash boshiga quloch kashlab mush urdi. Mamat 3-4 qadam nariga uchib ketdi va ko'zi tinib yerga o'tirib qoldi. Peshona suyagi Tohirning qo'liga toshdek qattiq tegdi. Bosh barmog'i qirs etdi-yu o'tkir bir og'riq miyasiga chiqib bordi. Boshmaldoq sindiyov dedi Tohir ichida. Qilich tutadigan o'ng qo'lning boshmaldog'i. Bunga ham mana shu sababchi. Bu o'ydan uning g'azabi yana bir darajada oshdi. O'rnidan turishga intilayotgan Mamatni chap qo'li bilan ham urib yerga yiqitdi. Orqadan yetib kelgan barvasta bir yigit oraga tushdi. Qo'ying, bek og'a, bir marta kechiring. Mamat og'a, siz uchun jonini beradi-ya. Ayilni men boshqatdan tortib beray. Mana, hozir. Hozir. Tohir ayili tortib bog'langan otga minganda qattiq og'riyotgan qo'liga tikilib qaradi. Bosh barmog'i shishib ketgan, qimirlatsa og'rig'iga chidab bo'lmas edi. Mendan omad ketdi, o'yladi Tohir. Mulozimlar to'planayotgan tomonga ot choptirib borar ekan. Uning ketidan ergashgan 20-tacha otliq navkarlari orasida peshonasi g'urra bo'lgan, yuzi bo'zday oqargan Mamat ham bor edi. Bek ming urib so'kkanda ham navkar uning ketidan qolmasligi kerak edi. Jamna daryosining chap tomonidan chiqqan oftob
nayza bo'yi ko'tarilganda yov qo'shinining tig'iz saflari aniq ko'rina boshladi. Oxiri ufqqa borib taqalgan behisob ko'p qo'shinning har yer har yeridan harbiy fillarning ulkan gavdalari cho'qqilarga o'xshab chiqib turardi. Eng katta oq filning ustida o'tirgan Ibrohim Lodi atrofga xuddi tepalik ustidan qarayotgandek hamma yoqni bahuzur ko'rar edi. Bobur bir-biriga bog'lab tashlangan aravalar ortidagi tepalikda turib, yovning yaqinlashishini kutmoqda. Uning o'ng qanotiga o'g'li Humoyun javobgar edi. Xo'ja Kalonbek, Hindubek kabi eng sinalgan beklar barcha navkarlari bilan Humoyunning ixtiyoriga berilgan. Markazni topchilar va to'fangandozlar egallagan. Har ikki qanotning ikki chetida to'lg'ama uchun ajratilgan otliqlar tayyor turibdi. Ibrohimning harbiy fillar himoyasiga tayanib urushadigan qo'shinida piyodalar ko'pligi va saflar tig'iz bo'lishi ma'lum edi. Bunday hollarda Shayboniyxon tajribasidan o'tkazgan to'lg'ama usuli qo'l kelishini Bobur yaxshi bilardi. U ham Shayboniyxonga o'xshab to'lg'amaga ajratilgan askarlarga otlarning eng chopqirlarini saralab bergan edi. Tohir ichki beklar va xos navkarlar bilan birga podshohdan orqada turibdi. Boburning ikki yonini aloqachi beklar, yasovullar va choparlar egallaganlar. Bobur ularga ish buyurar ekan, ovozi ichki bir kuch va ishonch bilan jaranglab eshitilardi. Shu odamning panohida necha qirg'inlardan omon chiqding, dedi Tohir o'ziga o'zi tasalli berib. Bobur Mirzo bor ekan, senga hech nima qilmaydi. Daryo bilan shahar oralig'ini to'ldirib, vahimali qora bulutga o'xshab kelayotgan Ibrohim Lodiyning qo'shini qarshisida harakatsiz tek turib kutish og'ir edi. Ko'pchilik bek va navkarlar fursatni boy berib qo'yayotgandek sabrsizlanishar, lekin Bobur hech kim buyruqsiz qo'zg'almasin deb hammani qattiq tutib turardi. Ibrohim Lodi Boburning qo'zg'almasdan kutib turganini, ikki orada yuzlab aravalardan yasalgan mustahkam devor va chuqur xandaqlar borligini ko'rdi-yu, qo'shinini to'xtatdi. Lashkarboshilarini chaqirib, asosiy zarbani yovning o'ng qanotiga berish va shahar tomondan aylanib o'tish haqida buyruq berdi. Biroq 100,000 qo'shinga to yangi buyruqni tarqatib, uni shahar tomonga burguncha ancha vaqt o'tdi. Bobur darhol mana shu vaqtdan foydalandi. Uning buyrug'i bilan to'lg'amaga ajratilgan 2,000 otliq joydan qo'zg'aldi. Chopqir otlar yov qo'shinining ikki qanotiga tegmay o'tdi-yu, bexavotir kelayotgan orqadagi otliqlar va piyodalarga hamla qildi. Humoyun boshliq 4,000 otliq o'ng tomondan yovning yo'lini to'sib chiqdi. Chap qanot ham jangga tushdi. Markazdagi aravalarning ora-orasidan to'plar ustma-ust o'q yog'dira boshladilar. To'rt tomondan yashin tezligida bir varakayiga qilingan hamlani tepadan kuzatib turgan Tohir Boburning sarkardalik tajribasiga o'zicha qoyil bo'lib qo'ydi. U harbiy san'atni faqat do'stlaridan emas, dushmanlaridan ham o'rgangan edi. Bobur to'p va miltiq ishlatishning ahamiyatini birinchi marta ittifoqdosh Shoh Ismoilga qarab bilgan bo'lsa, to'lg'ama ishlatishda ashaddiy yovlari Shayboniyxon va Ubaydullaxonning tajribasini o'zlashtirgan edi. U achchiq mag'lubiyatlar jarayonida orttirgan barcha harbiy tajribalarini bugun go'yo yagona bir mushtga tugib, maydonga ustalik bilan tashladi-yu, tashabbusni darhol qo'lga oldi. Boburning butun rejasi yov qo'shinini to'rt tomondan o'rab olishga va qanotlarini ichkariga qayirib tashlashga qaratilgan edi. Lekin o'rab olingan yov Bobur qo'shiniga nisbatan 7-8 barobar ko'p edi. Chopqir otlar bahaybat fillarning bir zarbasidan 10 baloq yiqilib ketardi. Shu sababli Ibrohim Lodi askarlari hali o'ngda, hali so'lda Bobur qo'shinining halqasini yorib chiqardi.
Bobur yonida turgan aloqachi beklar va yasovullarni ketma-ket jang maydoniga choptirar, yovning qo'li baland kela boshlagan qanotlarga markazdan ko'mak yubortirar edi. U markazni yovga ataylab ochiq qoldirmoqda edi, chunki hali harakatsiz turgan aravalar va to'panglar markazga qo'yilgan edi. Ikki tomondan va orqadan ustma-ust zarba berilavergandan keyin Ibrohim Lodiyning asosiy kuchlari va harbiy fillari markazga tashlandilar. Shunda Bobur aravalarning g'ildiraklari tagidagi yog'ochlarni olishni buyurdi. 700 arava joydan qo'zg'alib, yov qo'shinining ro'parasidan chiqdi. Aravalar ustidan to'plar, ora-oradan esa to'panglar yaqin kelib qolgan yovga o'q ota boshladi. To'plarning gumburlashi, miltiqlarning qarsillashi, borut tutuni, har qanday qalqonni teshib o'tadigan olovli o'qlar zarbasi va yana buning hammasi behisob aravalar shakliga kirib, o'z-o'zidan yurib kelayotgani yov qo'shinini dahshatga keltirdi. Fillar yarador bo'lib bo'kira boshladi. Filbonlar talvasaga tushib fillarni orqaga burdilar. Orqada esa g'uj-g'uj otliqlar va piyodalar bir-biriga aralashib ketgan edi. Itar-itar ur-sur boshlandi. Yaralanib quturgan fillar otliqlarni yiqitib, piyodalarni bosib yanchib o'ta boshladi. To'plar va miltiqlar hamon o'q otmoqda. To'p o'q tekkan fillardan bir qanchasi piyodalar ustiga ag'anab tushdi. Orqadan kelayotgan otlar va fillar o'zlarini to'xtata olmasdan ag'anab yotgan fillarga surinib yiqilishardi. Ketma-ket bir-birini itarib, surib kelganlari oldin yiqilganlarning ustiga qulashar va o'tib bo'lmaydigan to'siqqa aylanishardi. Bu qiyomat ur-yiqitdan qochib qutulishning ilojini topgan filbonlar u otliqlar jon jahdlari bilan qochishga tushdilar. Orqada to'lg'ama ishlatgan otliqlarning safi ancha siyraklashib qolgan edi. Fillar bu safni bir pasta yorib o'tdilar u Dehli tomonga intildilar. Tepalik ustidan buni hammasini ko'rib turgan Bobur yog'iy Dehlini bekitmoqchi dedi va aloqachi beklar turadigan o'ng tomonga o'girildi. Biroq aloqachi beklar, choparlar va yasovullar hammasi birin-ketin jang maydoniga maxsus topshiriqlar bilan yuborilganicha qaytib kelishmagan edi. Ehtimol ularning ba'zilari o'lgandir yoki yaralangandir. Jang busiz bo'lmaydi. Bobur otini burib ichki beklari va navkarlari tomonga yuzlandi. Shunda uning ko'zi Tohirga tushdi. Tohir maxsus farmonlarni hamisha yaxshi ado etib kelganini esladi. Tohirbek, Ibrohim Lodiy qochdimi yoki jang maydonida qoldimi? Shuni aniqlamoq kerak. Agar qochgan bo'lsa, xossa tobindan quvg'inchi yuborgaymiz. Tobin rezerv. Tohir chang tutunga burkanib jahannam bo'lib yotgan jang maydoniga ko'zi javdirab qaradi-yu, singan boshmaldog'ini eslab ovozi qaltirab ketdi. Bosh ustiga hazratim. Shu payt jang bo'layotgan tomonda oyog'iga o'q tegib, uzangisidan qon sirqib oqayotgan bir yasovul ot choptirib keldi. Hazratim, zafar bizniki, dedi u hansirab. Yog'iy qochdi. Ibrohim ham qochdimi? Qochgan fillar orasida Ibrohimning oq filini ko'rdim. Qochdi. Bo'lmasa darhol iziga tushmoq kerak. Tohirbek, siz to'xtang. Janob Qosimtoy Mirzo, labbay hazratim deb 40 yoshlardagi Norg'ul bek safdan oldinga chiqdi. Turkistonda tug'ilib o'sgan bu bekning Ulug'bek Mirzoga uzoq qarindoshchiligi bor edi. U 15 yildan beri Bobur huzurida xizmatda edi. Agar Ibrohim Lodiy Dehli yoki Agraga yetib, bu qal'alarni bekitsa, muharibayu muhosara qaytadan boshlanur, dedi Bobur Qosimtoy Mirzoga. Holbuki biz Dehli bilan Agrani jangsiz olish umididamiz. Yog'iyning bizga hamla qilish ehtimoli endi bartaraf bo'ldi. Janob Qosimtoy, xossa tobindan 1000 kishini oling.
beklardan Bobo Chuhra, Tohirbek navkarlari bilan Ibrohimni quvlanglar. Agar Dehlida to'xtamay yana qochsa, Agragacha ketidan qolmanglar, toki bu shaharlarni berkita olmasin. Ketlaringizdan biz izma-iz yetib borurmiz. Farmoni oliyga jonimiz fido, dedi Qosimtoy Mirzo. Siz bizning ilg'orimizsiz. Tangrim yoringiz bo'lsin. Yenging-u yengilmang. Amin. Farmoni oliyga jonimiz fido, dedi Qosimtoy Mirzo. Siz bizning ilg'orimizsiz. Tangrim yoringiz bo'lsin. Yenging-u yengilmang. Amin. Shunday g'olibona jangda ilg'or safda bo'lish Tohirning ko'nglini ko'tardi-yu, singan boshmaldog'ining og'rig'i ham sezilmay qoldi. U navkarlarini yoniga olib, jang maydoniga hammadan oldin kirib keldi. Oftob tikkaga kelgan, kun issiq chekinayotgan yov 5-6 bo'lakka bo'linib ketgan. Ba'zilarini Humoyunning odamlari, ba'zilarini Xo'ja Kalonbekning navkarlari ta'qib etmoqda. Lekin ularning otlari ertalabdan beri u yoqdan bu yoqqa chopib charchab qolgan. Tohirlarning tobinda dam olib turgan otlari jangdan toliqib qolgan otliqlardan o'tib, yovga bir pasda yetib oldi. Yengilgan qo'shin bo'linib-bo'linib qochayotgan bo'lsa ham, cho'g'i juda katta ekani Tohirga yaqin borganda bilindi. Har to'pda 7000-8000 keladigan qo'shin. Ularga nisbatan quvib kelayotganlarning to'pi juda kichik. Yovning har to'pida qator-qator fillar kelyapti. Lekin ularning orasida oq fil yo'q. Balki Ibrohim fildan tushib, ot minib ketayotgandir. Qosimtoy bilan Tohir o'zaro maslahatlashdi-yu, yovning kichikroq ko'ringan bir to'pini ikki yonidan aylanib o'tib, oldilardan to'sib chiqishdi va bir suruv filni egalari bilan asir olishdi. Ularning orasida Ibrohim Lodi yo'q edi. Qosimtoy filbonlarni hind tarjimon orqali so'roq qila boshladi. Ayt, Ibrohim Lodiyning qaysi to'pda ketayotganini ko'rsatib bersa, ozod qilaman. Filbonlardan biri orqada qolgan jay maydonini ko'rsatib, kuyib pishib alla narsa dedi. Ibrohim mingan fil yaralanib yiqilgan emish, uning o'zi o'lganmish dedi tarjimon. Lekin Qosimtoy bunga ishonmadi. Bizning odamlar Ibrohimning qochganini ko'rgan. So'ra rostini aytsin, bo'lmasa bosh kesilgay. Birinchi filbon yana avvalgi gapini takrorladi. Chindan ham Ibrohim jang maydonida o'lgan edi. Lekin Qosimtoy filbonning gapidan ko'ra boya Boburga axborot bergan Yasovulning gapiga ko'proq ishonar edi. Qosimtoy siqishtira bergandan keyin boshqa bir filbon Tusmol bilan Ibrohimning daryo bo'ylab ketib borayotgan katta to'pda ekanini aytdi. Uchinchi bir filbon o'ng tomonda ketayotgan to'pni ko'rsatdi. Qosimtoy hamma filbonlarni fillari bilan birga maxsus navkarlarga topshirib, Boburning ixtiyoriga yubordi. Keyin daryo bo'ylab chekinayotgan to'pning ketidan tushdilar. Bu to'pda fil mingan, ot mingan va Lodi qo'shinining eng jangovar qismi hisoblanadigan rajputlar ko'p edi. Qosimtoy daryo tomonda, Bobobek bilan Tohir o'ngdan aylanib o'tib, ularning yo'llarini to'sib chiqdilar. Rajputlar ta'qib etayotganlarning nisbatan oz ekanligini ko'rdilar u kamonlariga o'q o'rnatib, qilich yalang'ochlab dadil jang qila boshladilar. Tohir kamoniga o'q o'rnatib otayotganda singan barmog'ining jonsizlanib ishlamay qolganini sezdi. O'qning uchini boshqa barmoqlari bilan tutib, kamonini tortib otdi. O'q qilich yalang'ochlab kelayotgan qora bir odamning ko'zi aralash yuziga tegdi. O'q yegan Rajput bir qo'li bilan yuzini changallab otdan yiqilib tushdi. Bu orada polvon taqlid bir Rajput Tohirga yaqin kelib qoldi. Tohir kamoniga qayta o'q o'rnatishga ulgurmasligini sezdi-yu, qilichini sug'urdi. Rajput polvoni 6 ta keskir tig'i bor chakra degan qurolini ko'tardi. Tohir uning chakra tutgan qo'liga qarab qilich sermadi. Qilich
chakraga qarsillab tekkanda Tohirning singan boshmaldog'idan badaniga shunday og'riq tarqaldiki, vujudi zirqirab ketdi. Shib ketgan boshmaldoq qilichning dastasini qo'lidan qanday chiqarib yuborganini bilmaydi. Faqat qilich yerga uchib tushganini ko'rib, belidan xanjarini olmoqchi bo'ldi. Lekin ulgurmadi. 6 tig'li keskir chakra uning bo'yni va o'ng yelkasiga shunday bir zarb bilan urildiki, kiftidan engagigacha hamma joyini qiymalab tashlaganday tuyuldi. Tohir ko'zi tinib, otning yoli ustiga ko'kragi bilan tushganda, chakraning yana bir zarbasi uning zirhli kiyimiga qarsillab urildi. Tohir dahshatli og'riq ichida, endi bu meni otdan yiqitmaguncha qo'ymaydi deb o'yladi. U otdan yiqilsa jasadi tuyoqlar tagida qanday majahlanishini tasavvur qildi-yu, tezroq hushimdan ketsam edi dedi. Shu payt Mamat yetib kelib, dastasi uzun oyboltani chakra ko'targan Rajputning qo'liga urdi. Chakra yerga tushib ketdi. Mamat qonga belanib, egardan sirg'alib tusha boshlagan Tohirni tez o'ngarib oldi-yu, jang maydonidan qochib chiqdi. Dehliga otasidan oldin kirib kelgan Humoyun Jamna daryosining o'ng qirg'og'idagi qizil devorli ulkan qal'ani jangsiz egalladi. Ibrohim Lodiyning qal'adagi xazinalarini muhrlab, ishonchli posbonlarga topshirdi-da 300 tacha xos navkari bilan shaharni aylanishga chiqdi. Unda bunda uchraydigan past baland tepaliklarni hisobga olmaganda Dehli ko'kalam bir tekislikka joylashgan va chetlarini ko'z ilg'amaydigan katta shahar edi. Tig'iz joylashgan uylar, mahalla kuylar behisob, lekin ko'chalarda odam kam. Notanish fotihlardan cho'chib, uylaridan chiqmay o'tirganlar ko'p. Humoyun qaysi ko'chadan o'tmasin, besaranjon bir sinchkovlik bilan eshik derazalar tirqishidan devor tepalaridan qarab turgan o'ndab ko'zlarni ko'radi. Muqaddas daryo hisoblangan Jamna bo'yida to'p-to'p odamlar dafn marosimi o'tkazmoqdalar. Ular o'liklarni xushbo'y o'simlik moyi sepilgan o'tinlar ustiga qo'yib kuydiradilar u kulini sekin daryoga oqizadilar. Narigi dunyoga oid bu ish bilan bo'lib, bu dunyoning tashvishlariga hatto shaharni egallayotgan begona qo'shinga ham ko'pda e'tibor bermaslikka tirishadilar. Chorsuv bozorida bilaklariga va bo'yinlariga shoda-shoda gul osgan yalang oyoq bolalar, ayollar ko'rinadi. Hatto soch-soqoli oqargan ba'zi bir keksalar ham bilaklariga qizg'ish sariq rangli gulshodalar solib olishgan edi. Bu Chandni Chowk bozori deb izoh berdi Humoyinning yonida borayotgan Hindubek. Oydin Chorsuv degan ma'nosi bor. Bugun hayitmi? Gul ko'p, so'radi Humoyin. Ha, bahorgi ekinlarning unib chiqishini qutlab o'tkaziladigan hayit. Hindistonda hayit ko'p. Biron oy hayitsiz o'tmaydi. G'aroyib el, dedi Humoyin o'ychan kulimsirab. Eski bir qasrning tom va devorlari ustida oyoq qo'llari uzun maymunlar bemalol sayr qilib yurar edi. Yuzlari, qo'llari qora, qorinlari sarg'ish, boshqa hamma joylari oqish kulrang. Jaji maymun bolalari tomdan banan va nim daraxtlarining shoxlariga sakrab o'tishar, bir-birlari bilan quvlashib, daraxtdan yerga ham tushishar edi. Qasrning ich tashida odamlar yuribdi. Lekin maymunlar bilan hech kimning ishi yo'q. Humoyinning ketidan borayotgan yuzboshining ko'zlari birdan ovchilik ehtirosi bilan yona boshladi. U kamonini qo'liga olayotganini ko'rgan Hindubek, maymunning uvoli yomon bo'ladi dedi. Buni ovlagan odam baxtsizlikka uchragay. Humoyinning o'ng yonida borayotgan Xo'ja Kalonbek kulib so'radi.
Sigirini ham shunaqa e'zozlashimiz kerakmi, janob Hindubek? Neki tansiq bo'lsa, elga aziz ko'rinur, dedi Hindubek. Bu yerning issiq iqlimida sigir asrash oson emas. Har qalay, deb Humoyun Hindubekka yon bosdi. Podshoh hazratlari maxsus farmon chiqardilarki, Hind xalqining azaliy udumlariga hurmat bilan qaralsin. El ulusning nafsoniyatiga tegadigan harakat sodir bo'lmasin. Xo'ja Kalonbek o'ng qo'lini ko'ksiga qo'ydi. Amirzodam, bu farmoni oliy biz uchun qonun. Men faqat Hindubekka sal tegishdim. Bekning gustoxligi ma'lum-ku, deb endi Hindubek ham Xo'ja Kalonga hazil qildi. Oldinda baland daraxtlar orasidan bo'y cho'zib chiqib turgan yonlari qirrador minora ko'rindi. Qutub minora, dedi Hindubek. Humoyun minora oldida otdan tushdi. So'ng beklar bilan minoraning tepasiga chiqdi. Minoradan 100 qadamcha narida terak bo'yi keladigan yolg'iz bir qora ustun ko'rindi. Ustun atrofida odam ko'p edi. Bu nedir? So'radi Humoyun Hindubekdan. Bu ustun yaxlit temirdan yasalgan. Bilganlarning aytishicha 300 yildan beri turgan emish. Kimki ustunni quchib, ilkini bir-biriga tekkiz olsa, o'ylagan murodi hosil bo'lar emish. Shu vaqtgacha o'zini bosiq tutib kelayotgan Humoyun endi o'smirlarcha bir qiziqish bilan qani ko'raylik, dedi va chaqqonlik bilan zinapoyadan chopib tushib ketdi. Temir ustun atrofidagi odamlar shahzodani ko'rib o'zlarini chetga oldilar. Janob Hindubek, qani ustunni ne tavr quchish kerak? Ustunning tepasi va pasti qorayib ketgan. Faqat o'rtasi, behisob odamlarning qo'l va yelkalari tekkan joy oppoq bo'lib, madani yiltirab chiqib turar edi. Hindubek ustunga teskari turib, yelkasini unga tiradi-da, qo'llarini orqaga cho'zdi. Ustun ancha yo'g'on edi. Hindubek uni teskari quchib, qo'lini bir-biriga cho'zdi. Lekin yetkiza olmadi. Butun kuchi bilan chirandi, baribir qo'li qo'liga tegmadi. Buni ko'rganlar xaholab kula boshladilar. Humoyun ham kula-kula Hindubek uddalay olmagan ishni qilib ko'rdi. Lekin u ham qo'lini qo'liga tekkiza olmadi. Bek va navkarlar u yana 5-6tasi kuch sinab ko'rdi. Shulardan faqat bittasi, qo'llari uzun, o'zi ozg'in samarqandlik yigit ustunni teskari quchib, qo'lini qo'liga tekkizishga muvaffaq bo'ldi. Humoyun unga bir siqim kumush tanga mukofot berdi. Dehlida top-top bo'lib aylanib yurgan g'oliblar orasida yog'li o'lja izlayotganlari ham bor edi. Sin daryosining bo'yidan Bobur askarlariga qo'shilib kelgan Yor Husaynbek ilgari Haybar davonining janubida yo'l to'sarlik qilgan qaroqchilardan edi. Hozir uning navkarlari shahar chetidagi bir ibodatxonaga kirishib, hindlar sig'inadigan xudolarning haykallariga o'rnatilgan qimmatbaho toshlarni ko'chirib olishga tushdilar. Devorlari oq sarg'ish marmardan ishlangan ibodatxonada keksa bir barahman ko'zlariga yosh olib Buddaning ulkan tosh haykalidan najot so'ramoqda. Barahman, hindlarning ruhoniysi. Ibodatga kelgan ayollar, chollar, o'smirlar xudolari oldida bosh egib jim turishibdi. Yor Husaynbekning navkarlari esa to'rt qo'llik xudo Shivaning baland haykaliga narvon qo'yib chiqishgan, xudoning peshonasiga katta qizil xolga o'xshatib o'rnatilgan yoqutni xanjar bilan kavlab olishga urinishardi. Shu hodisaning ustiga kelib qolgan Humoyun narvondagi navkarga qahr bilan qichqirdi. Podshoh hazratlari nomidan buyuraman, haykalga tegma. Tush pastga. Yor Husaynbek nimqorong'i ibodatxona ichida Humoyunni avval tanimadi. Kofirlarning haykalini himoya qiladigan poshshang o'zingga, dedi-da narvondagi navkarga buyurdi.
Olaver. Navkar xanjar bilan haykalni peshonasini kavlashda davom etdi. Shunda Humoyun otgan yoy o'qi uning bilagiga tegdi. Xanjar yerga tushib ketdi. Navkar bilagini changallaganicha orqaga o'girildi. Yor Husaynbek qilichini sug'urib, "Kim u?" deb o'shqirdi-yu, Humoyun tomonga hamla qildi. Hindubek ham qilichini sug'urib oldinga chiqdi. "Siz Yor Husaynbek bo'lsangiz, bu oliy zot Bobur podshohning o'g'illari Mirzo Humoyundirlar." Yor Husaynbek bu gapga ishongisi kelmay, Humoyunga ko'zlarini olaytirib tikildi. U eng avval Humoyunning egnidagi arg'uvoniy tonni tanidi. Yoqalariga durlar qadalgan bu ton Boburniki edi. Humoyun Panipat jangi arafasida Ibrohim Lodiyning Hamidxon degan lashkarboshisi bilan olishib, uni yenggan 300 dan ortiq odamini asir olib kelgan edi. Bobur o'g'lining bu jasoratiga qoyil bo'lib, egnidagi shohona tonini o'g'liga kiydirgan. Buni hamma beklar, shu jumladan Yor Husaynbek ham ko'rgan edi. O'sha ton hozir ham Humoyunning egnida edi. Uning xipcha gavdasiga biroz katta kelib, yelkalari osilibroq turar edi. Amirzodam, men sizni tanimabman. Yor Husaynbek qo'lida qilichi bilan bir qadam orqaga chekindi. Qilichni topshiring, buyurdi Humoyun. Amirzodam, men Hazrat otangizga sodiq xizmat qilgan beklardanman. Ibodatxonada sug'urilgan qilichni men podshoh hazratlariga eltib topshirishim kerak, dedi Humoyun. Siz yo'l to'sarlikdan tavba qilib, Hazrati Oliyning xizmatiga kirgan ekansiz. Bugun yana talonchilik ko'chasiga qaytmishsiz. Podshoh hazratlari ziyoratgohlarda nojo'ya harakat sodir bo'lmasin deb buyurmagan edilarmi? Nechun nazarni bunchalik pas qildingiz, bek? Yog'iy xazinalardan barcha jangchilar o'z ulushlarini olganlar. Bu xazina sizga ham yetib ortgay. Ibrohim Lodiyning odamlari shu haykalning peshonasidagi yoqutga tegmagan ekanlar. Ular qilmagan pastkashlikni qilish bizga isnod emasmi? Oling qilichini. Mana bu nokas yigitlarni tutib hibsga elting, toki boshqa yigitlarimizga ibrat bo'lsin. Xos navkarlar bu buyruqni bajarganlardan keyin Humoyun Hindubekka Barahmanni va uning qavmlarini ko'rsatdi-da, "Janob bek, podshoh hazratlari bizga tayinlagan gaplarni bularga tarjima qilib bering", dedi. "Bularning dini boshqa, lekin biz barcha g'ayriddinlarni bir xudoning bandalari deb bilamiz. Biz Hindistonga yaxshi niyatlar bilan keldik. Bu muazzam kishvarni hindlar bilan birga obod qilmoqchimiz. Kimki bizga hamkor bo'lsa, hamkorlik qilamiz." Hindubek tarjima qilgan bu so'zlarni Barahman va uning qavmlari bosh irg'ab ta'zim qilib eshitdilar. Shahzoda va uning odamlari chiqib ketgandan keyin esa Barahman yana Buddaning haykali oldiga ibodatga kelib, butun minnatdorchiligini unga ayta boshladi. Muqaddas yoqutni olmoqchi bo'lgan nokasning qo'lidan o'q yib jazolanishi Buddaning irodasi bilan bo'lganiga Barahman o'z qavmlarini ishontirishi zarur edi. Uzoq Sirdaryo vohalarida endi lola barg yozadigan salqin hamal oyida jamna bo'ylari avji saraton paytidagidek issiq edi. Kun bo'yi oftobda otliq yurib badani misday qizib ketgan Bobur kechki payt salqinroq joy izlab Jamna daryosining bo'yiga keldi. Kunning issig'idan tashqari peshindan so'ng ichilgan aroqning tafti ham uning ichini yondirmoqda edi. Kobulda ko'p ichib o'rgangan beklar Panipatdagi g'alaba sharafiga har kuni bir ikki joyda ziyofat berishib, uni taklif qilishardi. Issiq va sernam havoda ustma-ust ichilayotgan chog'ir va aroqlar Boburning yuragini behalovat qilib, kechalari uyqusini qochirib yuborardi. Ko'p ichib yotgan kunlari ertalab turib yo'talsa, balg'amga qon aralashib chiqardi.
Buni ko'rgan xirotlik xos tabib Yusufiy, "Hazratim, o'tinamen, ichkilikni tashlang" deya yalinardi. Boburning o'zi ham uyqusiz behalovat bo'lib yotgan kechalari "Endi tashlamasam bo'lmas" derdi. Lekin kunduz biron tashvishdan ko'ngli g'ash bo'lsa yoki aksincha kayfini choq qiladigan yaxshi voqea yuz bersa, yana ichkisi kelib qolardi. Ayniqsa ilk qadahlarni ichib, kayfi endi ko'tarilib kelayotgan paytlarda beklari bundan keyingi ichkilik majlisga taklif qilsalar, osonlikcha rozilik berib qo'yardi. Bugun peshindagi o'ltirishda ham xuddi shunday bo'lgan. Kechasi kemada bazm qilurmiz deb beklarni o'zi ziyofatga taklif qilgan edi. Holbuki tushda ichilgan mayning g'ubori haligacha tarqalmasdan borlig'ini lohas qilmoqda edi. Bobur mulozimlari va xos navkarlari bilan jamnaga yaqinlashganda daryo bo'yidagi ko'kalam yalanglikda dafn marosimi o'tkazayotgan barahmanlar, ayollar, keksa, yosh, yuzdan ortiq odamlarni ko'rdi. Bobur dafn marosimini yaqinroqdan kuzatmoqchi bo'ldi-yu, otini o'sha tomonga burdi. Panipatdagi jangning dahshatli tafsilotlarini eshitgan odamlar otliqlardan qo'rqib marosimni buzib qocha boshladilar. Bobur yaqin borganda yondirishga tayyorlab qo'yilgan o'lik oldida bitta motamsaro kelinchak, keksa ayol va munkaygan bir barahman chol qolgan edi. O'tin ustida chalqancha yotqizib qo'yilgan jasadning peshonasini to'pangdan merganlarcha otilgan o'q qoraytirib teshib o'tgan edi. Bu rajput yigitni Bobur qayerdadir ko'rganday bo'ldi. Ha, Panipat jangidan bir kun oldin Humoyun Hamidxon degan afg'on sarkardasini yengib, uning 300 navkarini asir olib kelgan edi. Ibrohim Lodi bilan bo'ladigan jang hali oldinda. Uning qo'shini 8 barobar ko'p. Shuning tahlikasi ta'sirida Bobur asirlarga nisbatan ayovsiz bir siyosat ishlatganini esladi. Ibrohim Lodi qo'shinlarida to'fang yo'q. Asir olinganlar ham to'fangdan odamni otib o'ldirish mumkinligini bilishmaydi. Ular ko'proq Hind xudolaridan bo'lmuş Shivaning qahridan qo'rqishadi. Rashputlarning e'tiqodi bo'yicha, agar Shiva astoydil g'azablansa, ikki ko'zidan tashqari peshonasida uchinchi ko'z paydo bo'ladi. Shiva kimgaki shu uchinchi ko'zining qip-qizil olovini sochsa, o't tekkan odam til tortmay o'ladi. Bobur mana shu diniy e'tiqoddan harbiy maqsadda foydalanmoqchi bo'ldi-da, asirlardan 100 tasini bir chetga saf qildirdi. Ularning qarshisiga 100 ta to'fangandozni qo'ydi va 20 qadam joydan o't otishni buyurdi. O'sha to'fanglardan otib o'ldirilgan asirlarning biri peshonasidan o't tekkan mana shu yigit edi. Tirik qolgan asirlar to'fangdan otilgan olovli o'q odamni qanday o'ldirishini umrlarida birinchi marta ko'rib dahshatga tushdilar. Ulardan biri osmonga qo'l cho'zib, "O Shiva, rahim qil Shiva" deb baqirdi. Bobur vahimadan titrayotgan 100 ta asirga tarjimon vositasida murojaat qildi. "Ha, bizda Shivaning ko'ziday shafqatsiz olov sochadigan qurol bor. Sizlarni hozir ozod qilgaymiz. Borib yurtdoshlaringizga aytinglar, biz bilan urushganlar mana shu olovning zarbidan halok bo'ldilar. Urushmay taslim bo'lganlar sizlar kabi omon qolurlar." Tirik qo'yib yuborilgan 100 ta asir bu gaplarni shahar o'qishloqlarga tarqatdilar. Hozir jamna bo'yida dafn etilayotgan jangchi yigitning yaqinlari ham uning Shiva olovini eslatadigan bir balodan halok bo'lganini eshitgan edilar. Marhum jangchining yoshgina xotini o'zini erining jasadi bilan birga olovga tashlab kuydirishga tayyorlanmoqda edi. Bobur sochlari yoyilib yelkasiga tushgan kelinchakning yuzida o'lim sharpasini ko'rdi-yu, hindlardagi sati odatini esladi. Agar kelinchak tirik qolsa,
umr bo'yi azadorlik kiyimida yurishi, kuniga faqat bir marta ovqat yeb, boshqa er qilmay to o'lguncha azob uqubatda yashash kerak edi. Mabodo kelinchak bunday zabun hayotni o'ziga munosib ko'rmasa, Sati odatiga bo'ysunib, erining murdasi bilan birga olovda yonib ketish kerak edi. Keksa Barahman jasadning tagidagi o'tinlarga birdan o't qo'yib yubordi. Maxsus moy sepilgan o'tin lovullab yonib ketdi. Kelinchak olov ichida qolayotgan jasadga qarab bir talpindi-yu, lekin joni shirinlik qilib orqaga chekindi. Bobur Hindubekka yuzlandi. Nahotki shunday go'zal kelinchak o'zini olovga tashlasa. Bu ne jaholat? Barahmanga bizning buyrug'imizni ayting. Kelinchakni olib ketsin. Hindubek otini chuv-chuvlab Barahman bilan kelinchakka yaqinlashdi-da, hindchalab bir narsalar dedi. Kelinchak Boburga tez o'girilib qaradi. Fotihlarning podshosi shumi? Mening erimga Shivaning olovini shu odam sochganmi? Kelinchak ikki qo'lini Bobur tomonga cho'zdi. Agar senda Shivaning qudrati bo'lsa, erimni tiriltirib ber. O'shanda men ham tirik qolurmen. Sen Shiva bo'lsang, endi bizga rahim qil, tiriltir. Hindubek bu iltijoni tarjima qilganda, Bobur sarosima bo'lib, "Xushi joyidami?" dedi. "Men Shiva emasmen. O'lgan odam endi tirilmagay. Kelinchakni qutqaring." Bu gaplarning tarjimasini eshitgan kelinchak birdan g'azablanib qichqirdi. "Shiva bo'lmasang, nechun yolg'on ovozi tarqatding? Nechun mening erimni o'ldirding? Endi mening o'limimga ham sen sababchi bo'lursan." Kelinchak olovga yaqinlashar ekan, Bobur Hindubekka "Ushlang, ushlang" dedi. Hindubek ot ustidan kelinchak tomonga intilib uni o'ngarib olmoqchi bo'ldi. Ammo kelinchak Boburga qarata, "Ket, bosqinchi, yo'qol, yurtingga ket!" deb qichqirdi-da, Hindubekka chap berib, o'zini olovga otdi va erining yonayotgan jasadini quchoqlab oldi. Lovullab yonayotgan olov darhol kelinchakning xarir kiyimlariga va yelkasida yoyilib yotgan qora sochlariga ilashdi. Bobur uning olov ichida achchiq og'riqdan chinqirib yuborganini eshitdi. Shunda ham jangchi erining jasadini quchoqdan qo'ymayotganini ko'rdi-yu, larzaga kelib otini orqaga burdi. U jamnaning sokin qo'ltig'ida langar tashlab turgan ikki oshyonlik kemaga tomon otini yeldirib borayotganda, orqadan esgan shamol olovda kuygan odam tanasining ko'ngilni aynitadigan chuchmal hidini olib keldi. Kemaning pastki qavatida Bakaul va oshpazlar podshoning tushlik taomi uchun kabob pishirmoqda edilar. Bobur kemaning talor deb ataladigan boloxonasiga ko'tarilayotganda, mang'alda pishayotgan kabobning tutuni va hidi boyagi olovning chuchmal hidini eslatdi-yu, birdan ko'nglini behuzur qildi. U Bakaulga o'g'irilib, "Mang'alni o'chirtiring" dedi. "Hazratim, sizga tushlik, tushlik kerak emas. Ammo kechqulunga ziyofat, ziyofat qoldirilsin." Bobur g'amgin yuz bilan talorga bir o'zi chiqib keldi. Ha demay, pastki qavatga ham jimlik cho'kdi. Shu jimlikda o'zini olovga tashlagan kelinchakning chinqirig'i go'yo qayta eshitila boshladi. Panipatdagi harbiy g'alaba bu chinqiriq ta'sirida Boburga ma'naviy mag'lubiyatdek tuyulib ketdi. Shiva haqidagi rivoyatdan siyosat uchun foydalangani ilgari harbiy ishda xatarli asnoda joiz bir choradek ko'ringan bo'lsa, endi olovda yongan go'zal kelinchak buning qanchalik g'ayri-insoniy shafqatsizlik ekanini uning ko'ziga baralla ko'rsatdi. Panipat zafari. Taqdir unga shunday ulkan g'alabani nega Movarounnahrda bermadi? Vatanida jang qilsa hech kim uni bosqinchilikda ayblay olmas edi-ku. Uzoqlarda qolgan Mohim begim esiga tushdi.
ko'rmaganiga 6 oydan oshyapti. So'nggi marta suhbatlashganlarida Mohimbegim bugungi dahshatlarni oldindan sezganday qanchalik istirobga tushgan edi. Boyagi kelinchakning ket bosqinchi ket deb qichqirgani uning qulog'i ostidan ketmas edi. Bobur ichida yo rab bu ne ko'rgilik dedi-yu xayolini boshqa biron narsa bilan band qilish uchun daftar qalam oldi. Sevgan yoridan va tug'ilib o'sgan diyoridan uzoqda u o'zini behad tolisiz, baxtsiz sezgan paytlari ko'p bo'lar edi. Hozir ham shu og'ir tuyg'u yuragini chulg'ab oldi. Bobur ko'nglini daftariga bo'shatgisi kelib birinchi satrni yozdi. Tole yo'qi, jonimga baloliq bo'ldi. U keng qirg'oqlar orasidan tovushsiz jim oqib o'tayotgan jamnaga tikildi. Botib ketgan quyoshning quyuq shafag'idan daryo suvi qizg'ish ko'rinadi. Boburning nazarida daryoning suvini shafaq emas, janglarda to'kilgan qonlar qizartirib yuborganday tuyuldi. U istirob bilan keyingi satrlarni yozdi. Har ishniki ayladim, xatolik bo'ldi. O'z yerni qo'yib Hind sori yuzlandim. Yo rab, netayin, ne yuz qaroliq bo'ldi.